Assalomu alaykum o'quvchilar. Osmonimiz uzra doimo porlab turgan quyosh bobo sizlarga shunday demoqda. Aziz o'quvchilar, siz kelajagimizning poydevorisizlar. Sizlar chuqur bilim egallashingiz kerak. Dars davomida men sizlarni kuzatib boraman. Dars boshlashdan oldin kayfiyatlaringiz yaxshimi? Men sizlarga ushbu gulni sovg'a qilaman. O'quvchilar, kayfiyatingiz ko'tarildimi? Juda ham yaxshi. Unday bo'lsa, savod ta'limi darsimizni boshlaymiz. Bugungi o'tiladigan mavzuimiz mashq qilamiz, chiniqamiz. Dars davomida siz tinglash jarayonida til birliklarini ajratib, tinglangan matn mazmunini tushuna olasiz. O'qituvchi yordamida matnda kim, nima haqida aytilganini aniqlay olasiz. Darsligimizning 58-betini ochib oling. Niyoz Murodovning Tur ertalab she'rini birgalikda o'qishga tayyormisiz? Unda boshladik. Yaxshi emas o'quvchi. Bo'lsa agar uyquchi. Xursand qilib oyingni yig'ib qo'y o'z joyingni. Qara quyosh sochar nur, go'zal tong zavqini sur. Qilsang badan tarbiya, chiniqar muskulmiya. Yuvinsang sovuq suvda, o'rtoq jon, rohat juda. Sof havodan ol nafas. Ko'rganlar qilsin havas. O'quvchilar, she'rning mazmuni sizga tushunarli bo'ldimi? Ertalabki badan tarbiyaning qanday foydasi bor? Savolning javobini o'z ustozlaringizga so'zlab bering. Darsligimizning ikkinchi topshirig'iga o'tamiz. Ukalaringiz va singillaringiz bilan ertalabki badan tarbiya mashqlarini bajaring. O'quvchilar, siz ertalabki badan tarbiya mashqlarini bajarasizmi? Yeah.
Demak, ertalabki badan tarbiya mashqlarini muntazam ravishda bajarib borsangiz, kuningiz xayrli o'tadi, kayfiyatingiz ko'tariladi va tanangiz kuchga to'ladi. Darslikdagi Hilola va Zamira haqidagi matnni o'qib beraman. Siz esa diqqat bilan tinglab, savollarga javob berasiz. Hilola tez-tez kasal bo'ladi. Uning sinfdosh o'rtog'i Zamira sog'lom va chaqqon. Nima uchun shunday? Chunki Zamira har kuni yuguradi, badan tarbiya qiladi. Qishda chang'i va konkida uchadi. Qish qanday maza. Endi Hilola ham Zamiradek sog'lom bo'lishga harakat qilyapti. Ushbu savollarga javob bering. Hilola nima uchun tez-tez kasal bo'ladi? Qishda qanday o'yinlar o'ynash mumkin? Bahorda o'rtoqlaringiz bilan qanday o'yinlar o'ynaysiz? Endi esa 4-chi topshiriqni bajarish uchun daftar va ruchkalaringizni hozirlab oling. Men sizlarga topshiriq shartini o'qib eshittiraman. Nuqtalar o'rniga x va h harflaridan mosini qo'yib, so'zlarni ko'chiring. O'zingiz x va h harfli so'zlarga misol ayting. Yozdingizmi? Men o'qiyman, siz tekshirib oling. Al-xori, behi, daraxt, paxta, xat, xoroz. O'quvchilar, to'g'ri yozgan bo'lsangiz, o'zingizni o'zingiz bosh barmoq usuli bilan baholab qo'ying. O'quvchilar, bugungi darsni qanday o'zlashtirganligingizni bilib olmoqchiman. Agar bugungi dars sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, quyoshni to'liq tushuna olmadim degan bo'lsangiz, quyosh va bulutni tushunmagan bo'lsangiz, bulutning rasmini rasm daftaringizga chizib qo'ying. Uyga vazifa 3-chi topshiriq. O'yin bo'lsa, she'rni ifodali o'qib, ustozingizga mazmunini tushuntirib bering. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr.